Qilma aka. Xo'sh-da. Yashili bor, ko'kushi bor. Oxirgi priyomni qo'llayman. Qancha? Mo'ljal. Bitta uring meni. Uring, roziman aka, urib pachag'imni chiqaring, e Bahodir aka, uring e aka meni. Bir minut. Rahmat. Keyin Bahodir aka, keyin. Bir og'zim gapizga Alloh rozi bo'lsin, 2 minutda 28 mingga Oybek hojiga bar beradi. Shuni aytmaysizmi aka? Bitta duo qiling. Keyin olmani ham sotib bering. Bozoringiz bersin. Bilasiz, hoji akamni deyman. Toshxirmonga kirasiz, oxiriga borasiz.